Boy bo'lish yo'llarini o'rgataman. Bepul, без registratsiya. Bir so'm puling kerak emas. Qara, Jorj Kleyson, Babilonlik eng boy odam, Robert Kiyosaki, Boy ota, kambag'al ota, Napoleon Hill, O'yla va boy bo'l. Har kun 5:30 da подъём, bir hafta qilgan shu harakatlarni и yana kechga 30 minut силовой тренировка, 30 minut хотя бы тренировка. И mana shu harakatlarni qilganingdan keyin bir haftadan keyin hayotingga bir yaxshilab qaragin, 800 gradusga o'zgarib ketadi. 800 gradusga hayoting o'zgarib ketadi. O'xshamasa, kommentariyaga bemalol "gandon" deb yozib ketishing mumkin. Да, to'g'ri, aynagingni yonida shunday Bugatti, Ferrari, BMWlar paydo bo'lib qolmaydi. Но, блядь, сука, mana miyangda, ashqovog'ingda, блядь, sanda понимание, tushuncha bo'ladi, блядь. Pul ishlab topishga, pulni qanaqa qilib ishlatishga, ertagalik kuningga planing bo'ladi. Muvaffaqiyatga sanga yo'l ochiladi, o'sha orzu maqsadlaringga erishishingga. Yaxshilab sinab ko'rgin aytganlarimni. San hozir videoni uni сохранить qilasanda, qachondir kerak bo'lib qoladi deb videoni o'tkazib yuborasan, блядь. Иди нахуй.